İçki İşler Vazirliği Akademiyası Profesör Oktuvçuları tomonidan Andijon viloyati İçki İşler Boshqarmasi tizimida xizmat qilayotgan so'nggi 3 yilda ta'lim dargohini tamomlagan bitiruvchilar ishtirokida davra suhbati o'tkazildi. Davra suhbatida İçki İşler organlari uchun malakali kadrlar tayyorlashga qaratilgan izchil islohotlar e'tirof etilib, bitiruvchilarning ona vatanimiz va xalqimizga cheksiz sadoqat bilan xizmat qilishi, davlatimiz rahbarining yuksak ishonchini oqlash har bir xodimning hayotiy mezoni bo'lishi kerakligi ta'kidlandi. Ta'lim muassasasida İçki İşler organlari faoliyatini uslubiy ta'minlash bo'yicha amalga oshirilgan ishlar, xususan yaratilgan hudud tajribalari va jinoyatchilikka qarshi kurashish yo'nalishida tayyorlangan metodik qo'llanmalar va media mahsulotlar bitiruvchilarga namoyish etildi. Tadbirda bitiruvchilarning xizmat faoliyatida duch kelayotgan muammolari atroflicha muhokama etildi. Hamda akademiyada o'quv jarayonining amaliyot bilan uyg'unligini ta'minlash, kursantlarning bilim va ko'nikmalarini shakllantirish yuzasidan taklif va tavsiyalar bildirildi.